İsmail Hakimi Jo'rabekov milletimizin ko'zgusi deb bilaman. Bunda insanlar 100 yılda bir kez oladı. Devlet ve cemaat erbapları Respublikamızda ko'p bo'lgan. Lekin bu insan yo'qsa gelirler juda kamdan kam. Nafaqat O'zbekistonda, balki qo'shni davlatlarda ham katta obro' e'tibor qozongan Ismoil Jo'rabekov 1931-yilda yer yuzining sayqali deya ta'riflangan Samarqand shahrida tug'ilgan. Dunyoning juda ko'p taniqli shaxslarining havasini keltirgan Samarqandning ajib havolari, huzurbaxsh suvlari va odam bolasiga noma'lum bo'lgan yana nimalaridir bo'lsa kerakki, bu qutlug' zaminda tug'ilganlarning ko'pchiligi noyob iste'dod bilan siylangan. O'zbekiston Respublikasining siyosiy ijtimoiy hayotida katta mavqega ega bo'lgan davlat va jamoat arbobi Ismoil Jo'rabekov ham xuddi shu tuproqda dunyoga kelgan. Meni ota-onam intelligent semya. Otam ko'p yil rahbar bo'lib ishlagan. Rais polkovnikda ishlagan, selxoz xo'jaliklarida ishlagan. Mana shuni bizda otamiz intelligentli odam. Hurmat, juda katta hurmati. Onam u ham intelligentli, lekin demokhozayka edi. Bizlar 7 ta bola edik bizlar uyda. Hammasi olim-olimot, hammasi injener, hammasi doktor ana shunaqa. Ben İsmail Hakimovich'ni 1976-yilda Olot rayonida HBK qurganmiz. Olot Karakul rayonida Vazirlar Mahkamasining zamisitiri qurilish bo'yicha edilar, kelib obyektimga keldilar. So'radilar, "Sen kimsan?" Men aytaman, "Upravlayishman." U kishi aytdiki, "Yo'q, spetsialistsan nima?" dedi. "Men quruvchiman" desam, "Yoningda logarifmiska lineyka bormi?" dedi. Bor dedim, olgin dedi, oldim. Menga mana shu zadachani xalqqa bergin dedi, olib. Javobini bergandan keyin, sen bilan gaplashsa bo'lar ekan dedi. 1955-yilda Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari institutini bitirib, Pastarg'om tumanidagi bir xo'jalikda gidrotexniklikdan ish boshlagan Ismoil Jo'rabekov keyinchalik tuman suv xo'jaligi boshqarmasi boshlig'i, Samarqand viloyati qurilish montaj boshqarmasi bosh muhandisi va boshlig'i 1972-yildan e'tiboran O'zbekiston Respublikasi Meliorasiya va Suv xo'jaligi vaziri o'rinbosari va vaziri lavozimlarida faoliyat olib bordi. Uning Suv xo'jaligi vazirligidagi faoliyati qaynoq kechdi. O'sha paytda O'zbekistonning birinchi rahbari bo'lib ishlagan Sharof Rashidov Ismoil Jo'rabekovdagi tirishqoqlik va tashabbuskorlikni ko'rib, unga qishloq va suv xo'jaligi sohasida jiddiy o'zgarishlar qilish kerakligi haqida topshiriqlar berdi. Shu rahbar qanaqa rahbar bo'lmasin, birinchi navbatda o'ylash kerak, uzoqda o'ylash kerak. Ertaga nima bo'ladi, endi nima bo'ladi? Mana shuni o'ylash kerak. Agar buni o'ylamasa, ish bo'lmaydi hech qachon. O'zbekiston bo'yicha 7 ta vazirlikni yig'ib, Gosagroprom degan tashkilot tuzdilar. Ungacha ular faqat suv xo'jaligida qanaqa suv O'zbekistonda ko'zga ko'ringan suv inshooti bo'lsa, hammasi uning hissasi bor. Andijon suv ombori, hozir Andijon GES deymiz, Tuyamun GES chiqib, O'zbekistonda qanday suvga tegishli nima bo'lsa, hammasida Ismoil Hakimovichning hissasi qo'shilgani bor. Juda talabchan, kechasi kunduzi ishlaydigan, sutka 24 soat bo'lsa unga yetmas edi. Bu tag'i 1-2 soat qo'shilsa uni ham ishlar edi. Kechasi kunduzi shu komandirovka, bizda ham haydar edi, o'zi ham boshida turar edi, tinimsiz odamda. Ana shu hech esimdan chiqmaydi. Bu qishloq xo'jalik mashinasozligini mahalliy injenerlar bilan
mustahkamlash kerak sharobrashish dedilar. Nimaga deganda shu dehqonlarni dilidagi gaplarni bilib shu qissa dedi, shu juda yaxshi ish bo'ladi dedi. Menimcha bu juda ham o'rinli gap bo'ldi-da. O'shandan keyin sharobrashish shu masalalarni ko'tarib Toshkentda motor zavodi quriladigan bo'ldi. Bittagina mashina sozlikka emas, sanoatni mahalliy kadrlar bilan mustahkamlash, nafaqat rahbarlarni, o'sha stanokda ishlaydiganlarni ham tayyorlab, shular bilan sanoatni mustahkamlash to'g'risida qaror qabul qilindi. Shu men bevosita ishtirok etganman mana shu qaror tayyorlashda. Atiga o'sha 80-yil 3% odam sanoatda ishlar ekan. Rahbarlarni ichida 1% kim bormasa kerak. Qarang. Bu juda o'rinli taklif bo'lgan. Bu vaqtida bu kishi o'sha suv xo'jaligi vaziri edilar. Aytmoqchimanki, bu odam bilan ishlash juda ham oson. Shu savollarni tayyorlab, mana shunday o'sha majlislarni tayyorlasak, bu kishi juda uzog'i bilan 35 juda katta bo'lsa 40 minutda masalan 1 2 3 4 deb masalani hal qilardilar. Bironta masala ochiq qolmas. Sharof Rashidov vafotidan keyin O'zbekiston miqyosida talatop, qama-qamalar davri boshlandi. O'zbekiston Kompartiyasi Markaziy Qo'mitasining bir nechta sekretarlari, hatto O'zbekistonning o'sha paytdagi birinchi rahbari bo'lib turgan Inomjon Usmonxo'jayev ham qamoqqa olindi. Gidlyan va Ivanov degan qatag'onchilar tomonidan minglab vatandoshlarimizga jinoyat ishlari qo'zg'atildi. Lekin ana shunday o'ta murakkab va qaltis vaziyatda Ismoil Jo'rabekov asta-sekinlik bilan mas'ul lavozimlar pillapoyasidan yuqoriga ko'tarilaveradi. Qanday qilib u jon saqladi o'shanda yoki Moskvadan kimlardir ishga solindimi? O'zbekistonni qamadi o'zbek xalqini. O'zbek xalqining obro'yini tushirgan Gidlyan Ivanov. Shuncha odamni qamadi. Men komissiyaning raisi bo'ldim. Baxlobkovim deyala mana shu reabilitatsiyani komissiyaning raisi bo'ldim. 3400 ta odam turmadan chiqarganman. Mana shu ikkita odam Gidlyan Ivanov ularda komissiyasi 4000 odamni qamadi. Lekin ular Ismoil Hakim Jo'rabekovni qamolmadi. Nima uchun qamolmadi? Gidlyan Ivanovlar. Sababi nima? Ba gap shunda menda bir narsa, men tilim bordi. Men ularga sportda qilib berardim. Mangam chaqirgan Ismoil Jo'rabekovni boshida ham qora bulutlar keza boshlaydi. Ana shunday kezlarda Moskvaga KPSSning 24-chi sezdiga Ismoil Hakimov Jo'rabekov delegat sifatida taklif qilinadi. Ana shu borada aytish kerakki, davlat va jamoat arbobi iqtisod fanlari doktori professor Mavlon Umrzoqovning Ismoil Jo'rabekov haqidagi maqollaridagi ayrim fikrlarini keltirib o'tmoqchimiz. O'sha Moskvaga borgandan keyin o'sha paytdagi Turkmaniston Kompartiyasi Markaziy Komitetining birinchi kotibi bo'lib ishlayotgan Safar Murod Niyozov Ismoil Hakimovning boshda o'tayotgan voqealardan xabardor bo'lgani uchun uni aytadiki, kechqurun meni Moskvadagi Rossiya mehmonxonadagi xonamga keling, siz bilan gaplashamiz dedi. Chunki Ismoil Hakimovich bilan Safar Murod Niyozov Amudaryo suvlaridan foydalanish bilan bog'liq bir necha tadbirlarda ilgaridan birga uchrashgan, ko'rishgan va munosabatlari yaxshi edi. Xullas, kechga tomon Ismoil Jo'rabekov Safar Murod Niyozovning xonasiga boradi, ular o'tirib suhbatlashadilar. O'sha aytadiki, agar xohlasangiz, men sizni Turkmaniston SSR Milliy Soveti raisining birinchi o'rinbosari lavozimiga taklif qilaman. Bundan keyinroq esa sizning nomzodingizni SSR Oliy Soveti deputatligiga tavsiya qilamiz va ana shunda ma'lum ma'noda siz bunday jinoiy harakatlardan qutulib qolishingiz mumkin degan taklifni aytadi. O'shanda Ismoil Jo'rabekov aytadilarki, menga imkon bering, men vatanimga borib o'ylab ko'raman dedi. Ana shundan keyin Toshkentga qaytib kelgandan keyin tez orada o'sha paytdagi O'zbekistonning birinchi rahbari bo'lib ishlayotgan Rafiq Nishonov Moskvaga ishga olinadi va SSRning so'nggi lahzalari nafas olayotgan paytlari edi. Qulash jarayonlari boshlangan edi va buni sezgan SSRning bosh prokuraturasi tergovchilari Gidlyan Ivanovlar ham asta-sekin Toshkentdan Moskvaga qocha boshladilar. Ana shunday qilib Ismoil Hakimovich Turkmanistonga ishga bormasdan o'zini vatanida qoldi. Men aytdim bir marta, "Vy chto khotite? Vy khotite, chtoby pod nozhem O'zbekiston bol? Eto vam ne udastsya", debganman Gidlyanga. "Vam ne udastsya, i vy mne posadit ne mozhete", debim. "Potomu chto srazu narod podnimet na nogi. Eto ponimayte?"
Ana şunda qılıb qorqqanda ular qorqqan ba. Davlat idoralarining eng yuqori lavozimlarida ishlashga talpinganlar ko'p bo'ladi. Avvalo unga yetish qiyin. Yetganda esa uzoq muddat mansab kursisini saqlab qolish undan-da murakkab. Ammo Ismoil Jo'rabekov katta lavozimlarga erishish bilan cheklanmasdan O'zbekistonni boshqargan 5ta birinchi rahbar bilan til topib ishladi. Mansab kursisida uzoq o'tirdi. Bunga u qanday erishdi? Uning sir va sinoatlarini tahlil qilamiz. Ismoil Jo'rabekov O'zbekistonning 5ta birinchi rahbari Sharof Rashidovdan tortib va bugungi amaldagi prezidentimizgacha bo'lgan rahbarlarning hammasi bilan birga ishlagan. Va aytish kerakki, ularning hammasini ko'ngliga yo'l topgan va hammasi bilan til topishgan yagona davlat va jamoat arbobi desak bo'ladi. Chunki rahbarni qoshqog'iga qarash, rahbarni buyruqlarini so'zsiz bajarish uning qo'l ostidagi har qanday xodimga ham oson emas. Ayniqsa xulq-atvori, xarakteri, dunyoqarashi mutlaqo murakkab bo'lgan rahbar bo'lsa, uning qo'l ostida ishlashdan og'ir ish yo'q. Lekin Ismoil Jo'rabekov 5ta rahbarning hammasi bilan til topisha oldi va hammasi bilan birgalikda eng katta lavozimlarda ishladi. Bizning nazarimizda mamlakatimizda uzoq yillar katta lavozimlarda ishlagan Ismoil Jo'rabekovga o'xshagan boshqa birorta rahbar bo'lmasa kerak. Ismoil Jo'rabekov aytish kerakki, ana shu rahbarlarni hammasi bilan til topishida, ularni ko'ngliga yo'l olishida va hatto aytish kerakki, mamlakatda qamoqxonalar boshlanganda ham unga hech kimning tegmasdan u katta lavozimlarda yana faoliyatini davom ettirishida ham ma'lum ma'noda demak mulohazalar paydo bo'ladi. Ismoil Jo'rabekovni qanaqa fazilatlari, qanaqa o'ziga xos tashkilotchilik yoki rahbarlik qobiliyati bo'lganligi uchun u eng murakkab jarayonlarda ham eson omon o'z ishini faoliyatini davom ettirgan. Unda qanaqangi jihatlar va boshqa rahbarlarda uchramagan qanaqa fazilatlar bo'lgan ekan degan savol ham tug'ilishi tabiiy. Ismoil Hakimovich nima uchun hamma bilan ishlayotgan? Hamma ozgina tekshirtirib ko'rdi. Nimasi bor, nimasi yo'q, bolasi qayerda, nimasi berda, uyi bormi, joyi bormi, keyin qarayaptiki, hech narsa bo'lmagandan keyin toza ekan deb tinch qo'ydi. Ismoil Hakimovichda bitta odati bor. Men u kishini 80-yinchi yildan beri bilaman. Mana 43 yil bo'ldi. Bir aylanib. Bu odam shu rahbar oldiga kirganda aniq masalalarni kelishib olardilar. Masalan, qayerga borsa, Xorazmga borsa qanaqa ishlarni qiladi? Qoraqalpog'istonga borsa qanaqa ishlarni qiladi? Mana shuni har bir masalani yechimi qanday bo'ladi deb rahbarga aytardilar. Shu qanaqadir mashinada borsa ham, o'shanda telefon bo'lardi. O'shatdan turib telefon qilganlarga men o'zim guvoh bo'laman. Mana shunday qilyapmiz. Shunga qanday qaraysiz? Mana shunday deb masalalarni aytardi. Albatta yechimini topardi bu odam. Odam uzoq ishlagani uni o'sha sohani yaxshi bilishidan. Keyin haligi mijg'ovlab masalani shu chuvalashtirib yurmaydigan odam edi-da bu kishi. O'zi ham mana shunaqangi ishni aniq, tez va sifatli bajaradigan, vaqtida bajaradigan, haligi va'davoz, aldoqchi, yolg'on gapiradigan odamlarni umuman yomon ko'radi bu odam. Endi bir so'z bilan aytganda har bitta rahbarga yaxshi mutaxassis kerak. Yaxshi inson kerak. Yaxshi fidoi odam kerak. Yaxshi vatanparvar inson kerak. Har bitta inson. Shuning uchun bu Ismoilga o'ta kuchli mutaxassislar, ham suv xo'jaliklari bo'yicha, ham qishloq xo'jaligi sohalari bo'yicha. Shuning uchun bu odam haqiqatda o'sha paytda nizomini yo'qotgan inson bo'lgan. Keyin o'zini fikriga ega odam bo'lgan bu. O'zini fikrini qo'yib aytardilar. Bu bunaqa emas bunday. Nihoyatda obro'lari katta edi respublikada Ismoil aka. Hammasi bilan ishlaganman. Lekin ochiq aytayman. Menga qarshi ham rahbarlar bo'ldi. Mani bittanda tomonim bor, birovga zavisim emasman. Ikkinchidan ishimni 100% bajaraman. Bajaraman. Skandal, mos zavoyvali deydi. Ben düşünmedim. Как можно завоевать мост? Yarım bizarınki, yarım Afganistan kıldı. Ya deydi. Şu özünün samolotum vardı o vakta.
uçup varsam şu köprükte işaninler. Köprük 740 metre. Bizar çeyreğe tamamımızda 200-300 metreye otken ayollar, balalar başkası mı? Yığılaganını korsanız. Halen min mata rahmat isim bir balları gel. Şu bir şunday devar kılıp oraya olup koyma otken işte. Bu ayarlar haması otup Özbekistan'da kalmak çıkmakanda. Başka ilacı otup. Bunlar da yana çekerisine kaytarıp, bunlarga avukat verip, kiyin verip, anışında tecihten bulundum. Şu payette prezident telefon kılıp, Cerebek yettiler ki kopreni partilerde hazırladı. Bir dakika hiç kim o işe gelemez dedi. Şimdi İsmail'e gittiler ki, şimdi dedi, bu mahkemlerdeyik, mostu, mumman alıyor, hiç kim başa olmadı, yaklaşa deyik. Bu da Amudarya, Farvatar bu içi, hem tekişlik, hapsızlığı masalları bu içi, çağrı tadbirli kurduk, dedi ettiler. Şunun için partiler şartamaz, dedi ettiler. Şimdi Ali'ye prezident, kendi mahalleye, familyasına atan lavazımını yetmeyeyim ben. Şette bitti, vazirliğinden bittiyse telefonunu aldı, telefonunu prezident söyledi, bellerimde. Telefonunu alıp, şimdi Ali topşuruğu buldu. Partiler de söyledi, yes de var işkemende ki, zarvat moz dedi. Şimdi İsmail'e ki ettiler ki, ya şaşırmaları. Ben durum ben, ben bitti rakbar ben. Ben kızım prezidentine barıp yapacağım ben. Prezidenti aldı ki barıp, Uşan'a kambasını çüntürdüler. Çüntürüş payette ettiler ki, şimdi bu Orta Asya'da, münaki inşaat burada, ne Tacikistan'da, ne Türkmenistan'da, ne başka Kazakistan'da buna köprülü yoktu. Çünkü bunu saklap kalması bu mesele. Dip ettiler. İkinci mesele İsmail'e ki ettiler ki, prezident ki, dünya Siresi masrafı informasyonları kanakengidir, NATO'ru baka verirdi bunge. Şunun için biz hani Özbekistan'ın avrosu benim için fütüriyet kaç mümkün. Digende iki gün, şunun için İsmail'e gittiler ki, şimdi bir koşu konumdan geçeceğiz maşağı maşağı, ben portal etmedim. Lekin hem çağrı tedbirlerini gördük, buranın tasip yakı otkeni yok. Digende iki gün, prezident ulanı yerkesinden kalkıp, kuşağılıp, rahmet edip, akılıp çıkarı oraya. Eğer ki ben bunu kulağa kapıya kulağa satsaydım, köprükte kaçı adam vardı, ot başardım ben. Koymadım ki şunu. Hiç kıl, bitti o hava ot almadı. Milislere yakın koymadım. Hamasını haydi vardı milislere de. Xorazmga borganmiz, o'sha Xorazmga borganda bitti epizodda aytay, shu borsak Turkmanistonda birinchi sekretari G'ofurov keladigan bo'lib qopti vertolyotda. Qo'shni viloyatda ekanlar, shu suv masalasida shu keladigan ekanda, keyin aytdim Muqiddin dedi, boramiz o'sha qada dedi. Madiyar aka degan Xudoybergenov degan birinchi sekretarni o'sha qada bordik. Ikkalasidan ham ko'proq Ismoil aka gapirdi u kishida. Vazir edilar. Mehmon mana shunday deb biror masalani ko'tarsa bo'ldi, mana shu qilamiz. U kishini tomonidan oldilar. 5 ta savol bergan bo'lsa, 5 ta savolga ham Turkmanistonda aytilgan masalalar sizniki to'g'ri, shunday qilamiz. Xo'p bo'ladi deb turdi bu kishi. Keyin aytdiki, hammasi hal bo'lgan ekan, nima qildim men bu yoqqa kelib? Choy poying bormi dedi, bu ichaylik dedi. Ismoil Hakimovich dedi, choy bor dedi. Bu Madiyar choy ham bermaydi deb hazillashdi. Mana qarang. Endi o'sha o'tirganda Ismoil Hakimovich, siz nega dedi bu hamma bizni aytgan narsalarimizni hammasini sizniki to'g'ri deb aytdingiz. Sharof Rashidovich aytganlar, qo'shnilarda nima so'ragan bo'lsa, shuni 100% hal qilib berishimiz kerak. Biz unaqa tortishmaylik. Ular bizga shu savol bilan qo'ysa, demak o'sha savolni hal qilishimiz kerak deb aytganlar deganda, shu o'rindan turib Sharof Rashidovichga katta rahmat degani hali-hali ko'zimda oldan ketmaydi. Orol dengizini qurishiga bevosita Sharof Rashidov va Ismoil Hakimov Jo'rabekovning ham hissasi bor, chunki ular haddan ziyod
qoruq va bo'z yerlarni o'zlashtirdilar paxta ekish uchun va Orol dengiziga boradigan suvlar, Amudaryo va Sirdaryoning suvlari Orol dengiziga yetmay qoldi. Natijada asta-sekinlik bilan Orol dengizi quriy boshladi va ana shunda bevosita Sharof Rashidov va o'sha paytda Qishloq va suv xo'jaligi vaziri bo'lib ishlagan Ismoil Jo'rabekovning ham hissasi bor degan gaplarni eshitganmiz. Endi ana shu gaplar nechog'li haqiqatga yaqin ekanligi bilan bog'liq mulohazalarga e'tiboringizni qaratamiz. Birinchi masalani ko'targan Sharof Rashidov Orol qurib ketyapti deb. Birinchi Sharof Rashidov ko'targan. Kelinglar Sibirdir suvni olib kelamiz deb. Hech kim ma Sharof Rashidovni. Boshqasi hammasi tinch turgan. Lekin Sharof Rashidov masalani ko'targan. Bu Orol quryapti. Bu yerda xalq yashaydi. Nima qilish, iqlim o'zgaradi. Shu masalani Sharof Rashidov ko'targan. Dokumentlar bor. Mana gap qayerda. Sharof Rashidov aybi berdi, hech gram ham yo'q. O'zim shu dokumentni ko'rganman. Men shu tasdiqlagan vaqtda politbyuro bordi. Politbyuro meni ham chaqirgan. O'sha yerda buni tasdiqladi. Politbyuro CK KPSS buni tasdiqladi. Qurilishda ish boshlagan edi. Bazalarda o'sha Navoiyda boshlagan edi. Lekin SSR tarqab ketgandan keyin taqqa-taq to'xtadi. Agar biz Yaponiyaga o'xshab ham faqat qishloq xo'jaligigina emas, sanoatni ham rivojlantirganda shu odamlar majbur bo'lmasin shuncha yerga tarmashib, faqat yer orqali hisoblaydi. Bu umuman SSRning siyosatining xatosi. Orolda doim ishlab turish uchun 65 milliard kubometr suv kerak. U paytda u Orolning yarmisi qurigan edi. Shuning uchun uni doim 70-80 milliard kubometr suv qaytib tursak, u 30 yilda qayta tiklanish mumkin edi. A proyektning u yerdan keladigan suv 25 milliard kubometr. Shuni ham o'rtasida bizga yetib keladigani faqat 8 milliard Amudaryoga. Qolgani Qozog'istonda qoladi, qolganda Rossiyaning nimalarida. Bu bir qismi. Ikkinchisi 32 ta daryoni o'tish kerak. Tepadan, ostidan hammasi u nima oqimi, o'z oqimi bilan keladigan suv emas, nasos bilan ko'tariladigan. Bu kelayotgan suvning narxi bugungi 1 kubometr gazdan qimmatga tushadi. Uni kim asraydi, kim saqlaydi? Siyosiy proyekt edi, yo'q. Siz esdan sizni hech kim tashlab qo'ygani yo'q. Biz buni o'ylayapmiz, biz buni bajaramiz, buni qilamiz. Uni boshida agar SSR quvvati bo'lganda balkim bir narsa bo'lgan bo'lar edi ham. Lekin u jonni ishlab turadigan proyekt emasdi. Sovet zamonida O'zbekiston SSRning haqiqiy paxta ekiladigan eng muhim maydoniga aylandi. Xalqimizning asosiy qiladigan ishi faqat paxta ekish bilan, paxta yetishtirish bilan va paxtani Moskvaga yetkazib berish bilan shug'ullanadigan bo'lib qoldi. Paxta maydonlarini kengaytirishga Sharof Rashidov bilan birgalikda o'sha paytdagi mas'ul lavozim egasi bo'lgan Ismoil Jo'rabekovning ham ulushi bor degan gaplar ham tarqalgan edi. Bu noto'g'ri gaplar. Bu tuhmat. Sharof Rashidov birinchi masalani ko'targan paxta kamaytirishga. Sharof Rashidov. Aralqa ko'ryapti, qurilib ketyapti, Sharof Rashidov birinchi masalani ko'targan. Keling paxta kamaytiramiz deb. Moskvada bilib qoling, O'zbekiston, Turkmaniston boshqa joyda paxta ekmardi. Kechroq suvni hali Ozarbayjon ekib boshladi. Xalqni kiyimtirish boshqacha qayerdan oladi? Shu paxtani hisobdan ko'r. Shuning uchun davay xlopak, davay xlopak, davay xlopak deb Moskvada bosadi Sharof Rashidov. Sharof Rashidov necha marta ko'targan masalani paxtani kamaytirish. Qishloq xo'jaligi ekinlarini ko'paytirish. Yo'q. Bu konkretni fakt bilan aytayapman. Hayotning o'qilmagan murakkab kitoblari ko'p ekan. O'ta fidoyi va vatanparvar bo'lish har doim hammaga yoqavermaydi. Ayniqsa yuqori mansab egalarining ko'pchiligi aytilgan to'g'ri maslahat va taklifni hazm qila olmaydilar. Hayotning juda qaltis talatoplaridan omon chiqqan Ismoil Jo'rabekov bu safar yon berishga majbur bo'ldi va bosh vazir o'rinbosari lavozimini tark etdi.
Uzoq yillar katta lavozimda ishlagan shaxslarning to'satdan mansabni tark etishi ko'p hollarda uning o'zidan ko'ra atrofidagilarni sarosimaga solib qo'yadi. Hatto lavozimni tark etgan shaxslardan qochadiganlar ko'payadi. Kechagina soyasiga ko'rpacha to'shaganlar bir zumda yo'qolib qoladi. O'shanda ularning asl qiyofasi fosh bo'ladi. Ismoil Jo'rabekov ishdan ketgach, o'ziga nisbatan qilingan ana shunday munosabatlar uning ko'z o'ngida namoyon bo'ldi. Odamning olasi ichida deganlaridek, bunday sinovli voqealar atrofingda kimlar yurganini aniqlab berar ekan. Lekin chin do'stlar va samimiy shogirdlar har qanday vaziyatda ham o'zgarmaydi. Oltin zanglamas deganlari ana shunday insonlarga nisbatan aytilgan bo'lsa, ne ajab. Oyning 15-i yorug' deganlaridek falakning gardishi bilan Ismoil Jo'rabekov yana katta lavozimga qaytdi. Ko'p ishsiz yurdim. Ishsiz yurganlardan keyin mahalliy davlat maslahatchisi bo'lganimdan keyin 99-yilda. Keyin 2000-yil boshlarida prezident Islom Karimov meni oldingi davlat maslahatchisi Rahmonli Temurazamovich Alimovni chaqirdilar. Men dedilar, qishloq xo'jaligi, suv xo'jaligi masalalari bo'yicha mashqga bitta davlat maslahatchisi lavozimga kiritaman. Sizlarda birinchi menga savol berdilar. Qanaqa taklifim bor dedilar. Savol berdim, Jo'rabekov Ismoil hakim ishdan dedim, bu sohani zo'r biladigan inson yo'qdir. Prezident birinchi savol bermadi, chaqir dedi. Chaqirib Prezidentga olib kirib, o'sha paytda 70 yoshlarimda ishlagan. O'sha paytda haligi ko'pchilik Ismoil hakimishdan ishdan ketganlaridan keyin o'zini olib qochib yurganlar juda ko'p bo'ldi. Lekin kabinetga o'tirganlaridan keyin men shu narsani guvohi bo'ldimki, ochirib bo'lib ketdi oldlariga, oldingi qochib yurganlar ham, o'zini olib qochib yurganlar ham ochirib bo'lib ketdi kirib tabriklashga. Qo'ymadi mana. Qo'ymadi ko'p. Uyga odam jo'nataverdi, jo'nataverdi. Lekin Islom Karimov boshqa birorta ishdan olgan rahbarga sizga o'xshab hurmat ko'rsatib, uyiga jo'natib qaytib ket demagan? Yo'q, hech kimga. Birontasiga. Sababi nima deysiz? U o'zi aytadi, "Moya prava ruka" deydi. Asosiy O'zbekistonda janjal bo'lgan joyda kim taliq qiladi ishni Jo'rabekov? Boshqa hech kim qo'ldan kelmaydi. Qayerda janjal bo'lsa, Jo'rabekov o'sha yerda. Hayot har doim bir maromda oqadigan sokin daryo emas. U ba'zan jo'shib, ba'zida to'lqinlanib, goho esa suvi loyqalanib oqadigan jo'shqin daryoga o'xshaydi, desak to'g'ri bo'ladi. Insonning umri ham ana shunday. U bir tekis, silliqqina o'tmaydi. Ayniqsa katta lavozim egasi bo'lib ishlaganlarga qiyin. Chunki ularni kuzatadigan ko'zlar ko'p. Mansab egasining har bir xatti-harakati odamlar e'tiborida bo'ladi. Uning aytgan gaplari, bergan va'dalari va uning bajarilishi yoki bajarilmagani ham ko'pchilikning nazoratidadir. Ana shunday talablarga javob beradigan rahbarlargina elning e'zozida, hurmatida bo'ladi. Davlat va jamoat arbobi uzoq yillar mas'ul davlat mulozimi bo'lib ishlagan Ismoil Jo'rabekov xalqimizning ko'z o'ngida yashab mehnat qildi. Eng murakkab va og'ir damlarda mamlakat miqyosidagi muammo va masalalarni yechishda adolat tomonida turishga harakat qildi. To'g'ri, ba'zan xato va kamchiliklarga ham yo'l qo'ygan bo'lishi mumkin. Beayb Parvardigor, ammo hech kimga ataylab yomonlik qilmadi. Boshiga mushkul ishlar tushgan og'ir paytlarda ham vatanni tark etmadi. Shuning uchun bo'lsa kerak, u bugun e'zozda. Bugun ham yurtimizning Suv xo'jaligi vazirligida o'zining bilim va tajribalarini shu soha yoshlari va mutaxassislarga o'rgatishdan charchamaydi. 92 yoshni qarshilayotgan davlat va jamoat arbobi Ismoil Jo'rabekov hozir ham jismonan tetik va ruhan baquvvatdir.